Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugungi sayyor darsimizni sizlar bilan Qo'qon xonligining tashkil topishi va uning davridagi siyosiy, ijtimoiy, iqtisodiy va madaniy jarayonlar hamda Qo'qon xonligini Chor Rossiyasi tomonidan tugatilishini o'tamiz. Ma'lumki, sizlarga Ashtarxoniylar hukmronligi davrida Farg'ona vodiysi o'sha ming urug'iga mansub bo'lgan mana Shorug'bey boshchiligidagi oqsoqollar ajratib chiqib ketgan edi. Bu jarayon qanday yuz berdi? Bu jarayon o'zi aslida o'sha Ashtarxoniylar hukmronligi davrida Abul Fayzxon hokimiyat tepasida turganda mamlakatda juda mana ijtimoiy iqtisodiy mana tanglik paydo bo'lgan edi. Bu jarayonda endilikda o'sha mamlakatdagi ijtimoiy iqtisodiy mana tanglik natijasida mamlakatda muntazam qo'shin mana yo'q bo'lganligi va bu muntazam qo'shin o'z davlat chegarasini mana himoya qila olmaganligi sababli shu davr mobaynida Xitoyni o'sha Sin imperiyasi hamda mana jung'orlar tomonidan Farg'ona vodiysiga tinimsiz mana hujumlar Ashtarxoniylar hokimiyati tomonidan mana Farg'ona vodiysini asray olmadi. Xuddi shu jarayon mobaynida endilikda mana Ashtarxoniylar xonadonidan Shohruxbiy o'sha mustaqil o'zini hokimiyatini tuzaman deb mana ish boshlaydi. Bu ishga endilikda dastlab o'sha chodaglik din peshvolari mana bosh-qosh bo'lib berishadi. Ana endilikda shu ma'lumki sizlarga 1709-yilda o'sha Ashtarxoniylar xonadonidan Farg'ona vodiysi mustaqil mana o'sha vodiyning Chin Sufi qabilasiga mansub mana oqsoqollar mustaqil Farg'ona vodiysi davlatini tuzishadi. Va bir necha yildan keyin bo'lsa Shohruxbiy bu hokimiyatni o'z qo'liga oladi. Lekin o'sha Farg'ona vodiysi, Farg'ona davlati o'sha dastlab Ashtarxoniylar xonadonidan mustaqil sifatida ajray olmagan. Buni asosiy sabablaridan biz ko'rishimiz mumkinki, xonlikni hali bu paytda muntazam mana qo'shini yo'qligi, hamda o'zini muntazam mana tangasi yo'qligi, hamda Abul Fayzxon tomonidan kerak bo'lsa, o'sha Shohruxbiyga otalik lavozimini yuborilganligi davlatni aynan Ashtarxoniylar mana tomonidan o'sha mustamlaka sifatida qarab boshqarilganligidan dalolat berardi. Hali to'liq mana ajralmagan edi. Shohruxbiy hukmronligi davri, ya'ni Shohruxbiy hukmronligi davrida qanday ishlar amalga oshirilgan? U o'zini qarorgohidan o'sha Tepaqo'rg'ondan turib hokimiyatni mana boshqara boshlaydi. Qo'qon atrofida mana o'sha madaniy ishlarni amalga oshira boshlaydi. Qo'qonni bo'lsa o'sha baland devor bilan mana o'rattirib, Shohruxbiy o'ratishga mana harakat qilgan hukmdor. Undan keyin bo'lsa mana Shohruxbiyning katta o'g'li o'sha Abdurahimbiy mana taxtga keladi. Bu hukmronlik yillari 1721-1733-yillarda. Ko'rishimiz mumkinki, Abdurahimbiy hukmronligi davrida Buxorodan O'radepa bilan mana Xo'jandni tinimsiz urushlar natijasida mana o'ziga Qo'qon xonligi hududiga qo'shib oladi. Va o'sha Xo'jand hokimligi bo'lsa o'zini ukasi bo'lsa Abdulkarimbiyni noib etib tayinlab qo'yadi. Buni davrida ham o'sha Qo'qon xonligi baland devor bilan mana o'ralishi o'sha davri bilan mana bog'liq bo'ladi. Undan keyin taxtga 1733-1751-yillarda o'sha Abdurahimbiyning ukasi Abdulkarimbiy mana taxtga keladi. Abdulkarimbiy davrida ham asosan o'sha 1740-1745-yillarda jung'orlarning tinimsiz mana hujumlari bo'ladi. Bu paytda o'sha jung'orlarning hujumlarini o'sha 1100 Qipchoq, Qirg'iz mana qabilalarining yordamida birgalashib o'sha qaytarishga mana muvaffaq bo'lgan hukmdor bo'lardi bu. Hokimiyatga 1751-yildan keyin o'sha tinimsiz urushlar natijasida Erdonabiy hokimiyatga keladi. Erdonabiy hukmronligi davrida o'sha Xitoyni Sin imperiyasi tinimsiz mana Qo'qon xonligiga o'zini hujumlarini uyushtiradi. Chunki bu paytda Xitoy imperiyasi o'z chegaralarini sharqqa tomon mana kengaytirish davri bilan mana bog'liq edi. Ya'ni Uyg'urlarni Sharqiy Turkiston hududlarini, ya'ni mana bosib olish jarayonlari bilan kechardi. Shu nuqtai nazardan endilikda Xitoyni Sin imperiyasi o'sha Andijon, Namangan, Marg'ilon hududlariga bostirib kiradi va bu hududlar Sin imperiyasiga mana o'tib ketadi. Bundan tashqari mana Toshkent ham Sin imperiyasiga o'zini taslimchilik siyosatini yuritishadi. Majbur bo'ladiki, Erdonabiy ular bilan o'sha tinchlik sulhini tuzishga. Bunda endi sulhda o'sha Qo'qon xonligi rasman Erdonabiy Sin imperiyasiga mana qaramligi, katta miqdorda mana o'lpon to'lashi, hattoki Sin imperiyasiga turli xil mana sovg'a salomlar bilan o'sha o'zini tobeligini bildirish shart edi. Shunday qilib endilikda lekin Erdonabiy davrida davlat keyingi 10 yil davr mobaynida o'zini qudratini mana mustahkamlab oladi. Ya'ni
ijtimoiy iqtisodiy islohotlar mamlakatni harbiy qudratini oshishiga olib keladi. Chunki davlatda mablag' bo'lganligi o'sha muntazam qo'shin tuzilganligidan va tuzilayotganligidan mana dalolat berardi. Shuning uchun Erdo'g'on Abiy hukmronligi davrida Qo'qon xonligi o'sha g'arbda Buxoro xonligi, Buxoro amirligi bilan, sharqda bo'lsa Xitoyning Sin imperiyasi bilan tengma-teng mana kurash olib boradigan kuchga ega bo'lgan deb o'sha olimlarimiz ma'lumot berishadi. Qani endilikda ko'rishimiz mumkinki, Olimxon taxtga kelish jarayoni o'sha Erdo'g'on Abiydan keyin hokimiyatda tinimsiz mana urushlar bo'lib ketadi. Erdo'g'on Abiydan keyin taxtga o'sha Norbo'ta Abiy keladi. Norbo'ta Abiy hukmronligi davrida Qo'qon xonligi o'zining dastlabki mana dastlabki pulini, ya'ni 1776-yilda o'sha fals degan pulini isloh qiladi. Ma'lumotlarga qaraganda mana shu bir falsga, ya'ni Norbo'ta Abiyning bir falsiga o'sha bitta qo'y berganligi haqida ma'lumotlar uchraydi. Ana endilikda ko'ramizki, o'sha Norbo'ta Abiy hukmronligi davrida ekinlardan mana mo'l-ko'l hosil olinadi. Soliqlar kamaytirilgan. O'sha mamlakatda oziq-ovqat mahsulotlari mana juda ko'p bo'lganligidan, aholi turmush darajasi juda yaxshi bo'lganligidan o'sha manbalarimizdan ko'rishimiz mumkinki, bu davlatda o'sha ijtimoiy, iqtisodiy, madaniy jihatdan yuksalish bo'lganligini. Ana endilikda Norbo'ta Abiy vafotidan keyin hokimiyat, ya'ni toju taxt uchun mana kurash ikkita kuchga mana bo'linib qoladi. Bu kuchda endilikda o'sha Umarxon hamda uning akasi bo'lgan Olimxonlar mana yutib chiqishadi. Xo'p, endilikda mana Olimxon 1798-1810-yillarda mana hokim o'sha Qo'qon xonligida xon bo'lib o'z vazifasini bajaradi. Olimxon hukmronligi davrida Qo'qon xonligi endilikda mana rasman xonlik deb mana nomlanadi. Qo'qon xonligini mustaqil mana xonlik deyilishiga asosiy sabab bu paytda xonlik 1805-yilda harbiy islohot o'tkazib, o'zini mana muntazam qo'shinni tuzgan edi. Olimxon davrida. Bundan tashqari 1805-yilda Olimxon o'zini o'sha tanga pullarini, ya'ni dinor degan mana kumush tangalarini o'sha ishlab chiqargan edi. Ana endilikda ko'rishimiz mumkinki, bu paytda Qo'qon rasman o'zini xonlik deyiladi. Qo'qon xonligi Olimxon xonligi davrida davlat hududi nihoyatda mana kengayish siyosatini yuritgan. Aynan mana shu Olimxon davrida. Mana endilikda toju taxt uchun kurashda o'sha Olimxon hamda uning ukasi Umarxonlar o'sha g'alaba qozonishadi. 1798-1810-yillarda Olimxon mana taxtga keladi. Olimxon xonligi davrida Qo'qon xonligi o'zini mana muntazam 10 ming kishilik mana qo'shinni tuzadi. Olimxon xonligi davrida yana Qo'qon xonligi o'zini muhim ishlardan yana biri 1805-yilda o'zini o'sha dinor degan kumush tangalarni mana zarb qilganligi. Bu Qo'qon xonligini, ya'ni muntazam qo'shin hamda xonlikni o'sha kumush o'sha dinorlarni zarb ettirganligi xonlikni o'zini mana mustaqil Qo'qon xonligi deb o'sha atalishga olib kelgan edi. Ya'ni rasman mana Qo'qon xonligi 1805-yilda xonlik bo'lib vujudga keldi. Mana endilikda Olimxon taxtni qonuniy vorisi bo'lish uchun oltin beshik mana afsonasini yaratadi. Shu nuqtai nazardan oltin beshik afsonasi ma'lumki barchamizga Bobur Mirzo mana Shayboniy xondan yengilib Qobulga ketish oldidan o'sha Qashqardagi tog'asini oldiga borib, o'sha Farg'ona orqali ketadi u hududga. Ana o'sha yerda ketayotganda bir kanizaga o'sha homilador bo'ladi. Ana endilikda u o'sha yerda mana yo'lda tug'ilganligi sababli ana o'sha yerga o'sha beshikka oltinlarni mana yostig'ini teglariga, ko'rpichalarini teglariga, ustalariga mana oltin bilan zebi ziynatlar bilan mana bezab Bobur Mirzo o'z yo'lini mana davom etadi. Ana o'sha beshik qoldirilgan hudud, ya'ni o'sha kanizak bilan 1100 qipchoq mana hududlariga to'g'ri kelgan edi. Keyinchalik mana oltin beshik katta bo'lgandan keyin o'sha 1000 urug'idan bo'lgan mana qizga o'sha uylanadi hamda undan o'sha farzand ko'radi. Farzandning ismi bo'lsa o'sha Tangriyor deb mana qo'yiladi. Ana endilikda mana shu oltin beshik rivoyatida o'sha Tangriyor o'sha voyaga yetib o'sha bi unvonida o'sha 1000 urug'ini va Qo'qon xonligi hududlarini mana boshqara boshlaydi. Ana endilikda Olimxon o'zining shajarasini haqiqatdan ham mana o'sha Tangriyorga olib borib taqib, Temuriylarga taqiydi hamda endilikda toju taxtni qonuniy vorisi ekanligiga shu tasdiqlangan edi. Ana endilikda Olimxon davrida
davlatda mana markazlashtirishda hech kimga mana shafqat qilib o'tirmadi, lekin o'sha buni davrida ham madaniyat, ilm fan mana yaxshi yuksalgan. Olimxon davrida davlat hududi mana eng kengaytirish siyosati Olimxon davrida mana boshlangan dedik. Buni davrida o'sha Chimkent, Sayram, Turkiston hududlariga mana yurish qiladi. Buni davrida o'sha ba'zi bir amaldorlar bunga qarshi mana fitna uyushtirayotganligiga e'tibor bermasdan o'zini harbiy yurishlarini davom ettiraveradi. Natijada endilikda o'sha ukasi tomonidan fitna uyushtirilayotganligidan o'sha Olimxon xabar topadi, lekin unga bee'tibor bo'lganligi sababli o'sha ikkalasi aka-ukalar Olimxon, Umarxon mana harbiy yurishlar davomida o'sha Toshkent, Chimkent, Sayram tomon yurish qilayotgan paytida Olimxon o'ldi degan mana ig'voni tarqatib, hamda bu haqida Olimxon xabar topib, Toshkent orqali qaytib kelayotganda o'sha orqasidan otib o'ldirilgandan keyin Qo'qon xonligi hududiga tezda yetib kelgan mana Umarxon xonlik taxtini 1810-1822 yillarda mana egallaydi. Umarxon hukmronligi davrida qanday jarayonlar mana amalga oshirilgan? Umarxon hukmronligi davrida birinchi bo'lib mana bu ham Turkiston Turkistonni Qo'qon xonligi hududiga mana qo'shib oladi. Shu 1812 yillarda undan keyin bo'lsa, o'zini muntazam mana kuch qudratiga ishongan Olimxon o'sha 1817 yilda o'zini o'sha kumush va oltin tangalarni mana chiqartiradi. O'sha atrofiga o'zini ismini mana yozdirib, shajaralarni mana yozdirib chiqarilgan tangalarni chiqartirgan edi. Umarxon hukmronligi davrida asosan Qo'qon xonligi ilm fan va madaniyat sohasida juda ham mana yuksalib boshlaydi. Buni davrda nafaqat mana ilm fan, balki mamlakat ijtimoiy-iqtisodiy tomonidan ham mana mustahkamlangan. Chunki mamlakatda o'sha tanga pullar mamlakatdagi savdo-sotiqni mana jonlantirib bergan edi. Umarxon hukmronligi davrida din ulamolari Umarxonni mana qo'llab-quvvatlab, ya'ni o'sha fatvo chiqarishadi. Fatvoda ya'ni nima deyilgan edi? Kimda kim o'sha Qo'qon xonligini 10 ming mana muntazam qo'shin bilan ta'minlab, uni oziq-ovqat yem-xashak bilan mana ta'minlasa, unga Amir al-Muslim, ya'ni musulmonlar amiri degan mana unvon beriladi degan ishchi Umarxon o'sha bu qo'shinni tuzib, ya'ni 12 ming kishilik qo'shin tuzgan deyiladi. 10 ming kishilik qo'shin tuzgan deyiladi, ya'ni o'zi dastlab 10 ming kishilik qo'shin tuzilib, keyin 12 ming kishilikka mana yetkazilgan. Ana o'sha oziq-ovqat yem-xashak bilan ta'minlanganligi uchun mana bunday unvonga Umarxon sazovor bo'lgan. Ana endilikda Umarxon o'sha vafotidan keyin uning o'sha farzandi, katta farzandi Madallixon, ya'ni Muhammad Alixon 1822-1842 yillarda Qo'qon xonligi mana taxtini egallaydi. Ana endilikda Madallixon hokimiyatga kelgandan keyin o'sha otasi Umarxon davridagi din ulamolari bilan hamda davlatdagi mana yuqori amaldorlar bilan mana keskin munozaraga kiradi. Ya'ni bu payt o'sha davlat amaldorlari bilan keskin munozaraga kirganda, hattoki o'zini ammasi Shayxul Islom lavozimida ishlagan o'sha Shayxul Islom lavozimida ishlagan hamda uning farzandi bo'lgan mana Xo'jabeyni mamlakat hududida mana quvg'inga uchratgan. Undan keyin mana ayniqsa Madallixon, Muhammad Alixon davrida o'sha aholi bundan soliqlarni keskin ko'paytirib yuborganligidan aholi norozi bo'lib, menga bunga qarshi juda ko'p marotaba mana qo'zg'alonlarni uyushtirgan edi. Ko'rishimiz mumkinki, endilikda Nasrullohxon mana bundan foydalanib 1841-42 yillarda mana Qo'qon xonligi ustiga mana yurish qiladi. Bunga o'sha din ulamolarini o'sha Madallixon hokimiyatidan norozi bo'lib, Amir Nasrullohni yurishga chaqirganligida o'sha dalolat berardi. Amir Nasrulloh 1842 yilda to'ppa-to'g'ri mana Qo'qon xonligi hududiga o'zi muntazam qo'shinlari bilan kirib, mana bostirib keladi va endilikda u yerga o'zini Shayx Ibrohim Parvonachi deyiladi bir xil manbalarda, Ibrohim Dodxoh deyiladi, o'zini noibini qo'yib, o'zi esa yana o'sha Buxoro amirligiga qaytib ketardi. Endilikda Qo'qon xonligi Buxoro amirligidan qanday qilib mana mustaqillikni qo'lga kiritadi? 1842 yilda Ibrohim bey endilikda aytadi, ya'ni Qo'qon xonligidagi soliqlarga qo'shib Buxoro amirligidagi soliqlarni ham aholiga mana to'lashni talab qilganligi Qo'qon xonligi aholisini mana noroziligini bildirib va mana qo'zg'olon ko'tarishadi. Bu qo'zg'olon genlikda mana Qipchoqlar mana boshchilik qiladi. Qipchoqlar sardori bo'lgan bu paytda o'sha musulmon qul tez orada mana bu qo'zg'olonni uyushtirib 1842 yilda o'zidayoq Qo'qon xonligi yana mana mustaqillikni qo'lga kiritgan edi. Amir Nasrulloh 1842 yilda o'zida yana o'sha 42-43 yillarni o'zida yana Qo'qon xonligiga qaytadan mana yurish qilishga harakat qiladi. Bu paytda yurish qilganda 40 kun mobaynida Qo'qon xonligini mana qamal qiladi.
Xuddi shunday jarayon mobaynida o'sha Xiva xonligi Oloqulixon vaziyatdan foydalanib Buxoro amirligiga tez nimani yurish qiladi. Maqsad Xiva bilan Buxoro o'rtasidagi asosiy munozarali maqsad bu Marv shahri edi. Marv olishga harakat qilardi. Natijada Amir Nasrullo majbur bo'ladi, o'sha Buxoro amirligiga qaytib, o'sha hokimiyatni himoya qilishga harakat qilardi. Shu bilan endilikda mana taxtga o'sha Qipchoqlar 1842-yilda hokimiyatga mana kelishdi. Shu Musulmonqul bu paytda mingboshi, ya'ni bosh vazir lavozimini egalladi. Ana endilikda 1842-yildagi mana qo'zg'olondan keyin Qipchoqlar boshchiligida bo'lganligi sababli bu qo'zg'olon o'sha hokimiyatga Musulmonqul mingboshi bo'lib mana hokimiyatga kela boshlaydi. Musulmonqul bu paytda o'sha Norbotabiyning o'gay ukasi, Xo'jabiyning o'g'li shu Sheraliyxonni 1842-45-yillarda Qo'qon xonligi taxtiga xon qilib mana o'tkazib qo'ygan edi. Ana endilikda ko'rishimiz mumkinki, Qipchoqlar hukmronligi davrida aholi juda mana og'ir ijtimoiy siyosiy mana vaziyatda qolib ketadi. Hattoki o'sha manbalarda keltiriladi, aholi tuz uchun ham, suv uchun ham mana soliq to'laganligi, soliqlardan juda aziyat chekkanligidan mana juda ko'p mana qo'zg'olonlar bo'lganligidan dalolat berardi. 1845-yilda xuddi shunday mana qo'zg'olonlardan bittasi o'sh aholisi, o'zgan aholisi va uning atrofidagi mana qishloq va shaharlar isyon ko'tarishadi. Unga endilikda Musulmonqul o'zining juda katta mana qo'shini bilan tezda u hududga mana yetib boradi va qo'zg'olonni bostiradi. Ana endilikda vaziyatda o'sha manbalarda ismi keltirilmagan Isfara hokimi tomonidan Isfara hokimi Samarqandda istiqomat qilib turgan Murodxonni Qo'qon xonligi hududiga olib kelib, mana bu yerga Qo'qon xonligi taxtiga o'tkazadi. 1845-yildagi mana bu qo'zg'olondan keyin Musulmonqul ishi oldin o'z qo'shini bilan mana Namanganga kelishdan boshlaydi va u yerda endilikda o'sha Sheraliyxonning o'g'li Xudoyorxonni, ya'ni bu paytda 13 yosh bo'ladi, o'ziga kuyov qilib olishdan mana boshlaydi. Ana endilikda Qo'qon xonligi hududiga olib kelib, 1845-yildan toki 1875-yilda 19 fevralgacha mana o'tkazadi taxtda. Ana endilikda jarayon qanday bo'ladi? O'sha Xudoyorxon 1845-yildan 1875-yilgacha mana hokimiyatga keldi. Bu jarayon endilikda shu Musulmonqul o'zini siyosiy o'sha faoliyatini mustahkamlash maqsadida Rossiya imperiyasi bilan mana bog'lanishga harakat qiladi. Ana endilikda bu vaziyatni to'g'ri tushunib yetgan Xudoyorxon 1852-yilning 9-oktyabr kuni Toshkentdan chaqirilgan 20 ming kishilik mana muntazam qo'shin bilan Qo'qon xonligida Qipchoqlar va Qirg'izlar mana qirg'inni uyushtiradi. Ana endilikda ko'rishimiz mumkinki, 1852-yildan boshlab Xudoyorxon Qipchoqlar hukmronligiga to'liq mana barham berib, o'zini mana siyosiy hokimiyatini mustahkamlab oldi. Ana endilikda Qipchoqlar hukmronligi mana to'liq barham berilgandan keyin, Xudoyorxon o'z siyosiy hokimiyatini mana mustahkamlashga harakat qiladi. Lekin bu jarayonlar o'sha Rossiya imperiyasining o'z chegarasini sharqqa tomon mana kengaytirish siyosatiga o'sha jiddiy mana qarshilik ko'rsata olmaydi. Chor Rossiyasi endilikda o'sha Qo'qon xonligi, Buxoro amirligi, Xiva xonlik hududlarini mana o'zini protektoratiga aylantirish jarayoniga o'tamiz. Jarayon qanday bo'ladi? Birinchi bo'lib bu hududlarga mana harbiy ekspeditsiyalarni yuborgan Rossiya imperiyasi bu ekspeditsiyalarni muvaffaqiyatsiz mana yakunlanganligidan keyin bu hududlarga olib keladigan mana yo'llarda harbiy istehkomlarni mana qurib va o'sha harbiy istehkomlar orqali mana O'rta Osiyoga yetib kelishni mana rejalashtirishadi. Shu nuqtai nazardan 1847-yilda Sirdaryoni Orolga quyilish joyida, ya'ni o'sha yer ana Aralst deyiladi. Ana o'sha yerda Raym qalasini, Yetisu Olatog'ida bo'lsa mana Kapel ustehkomlarini va undan oldingi jarayonlarda 1718-yillarda o'sha Yetisu, ya'ni Ili daryosi bo'yida o'sha yettita ustehkom mana qurdi. Keyinchalik mana Semipalatinsk mana bo'lib ketgan qalalarni qurdirib, O'rta Osiyoga harbiy yurishlarni mana boshlaydi. Rossiya imperiyasi o'zi aslida O'rta Osiyoga nima uchun mana yurish qilgan? Uni aslida 3 maqsadi bo'lgan. Birinchisida, ya'ni O'rta Osiyoni o'zini protektorat, ya'ni mustamlakasiga aylantirish, bu yerdagi arzon xomashyo mana bazalarini mana egallash hamda o'z tovarlarini sota oladigan mana bozor hamda bu hudud orqali Hindiston va Hind dengiziga, Hind okeaniga mana chiqib ketishni reja qilgan edi. Endilikda aynan mana shu narsalarni shu tezlashtirgan 3 omil sabablarimiz bor. Birinchisidan, ya'ni Hindiston orqali inglizlarni O'rta Osiyo hududlariga mana o'zining razvedkachilarini yuborilishi. Birinchi va ikkinchi mana ingliz-afg'on urushlari mana bu hududlarni mana egallashni tezlashtirgan edi. Ikkinchidan bo'ladigan bo'lsa,
o'sha Qrim urushi, ya'ni Turkiya bilan Rossiya o'rtasidagi Qrim uchun bo'lgan urushda Rossiyaning mana mag'lubiyati O'rta Osiyoni tezroq mana egallashiga o'sha harakat qildirishga mana undagan edi. Ana endilikda 3-chi asosiy sababimiz bo'ladigan bo'lsa, 1865-yilgacha mana davom etgan Amerikadagi mana fuqarolar urushi juda jiddiy mana zarba o'sha ta'sir etardi. Chunki bu paytda Amerika Qo'shma Shtatlari Rossiyani mana to'qimachilik korxonalari uchun paxta bilan mana ta'minlab turardi. Shu nuqtai nazarda endilikda o'sha O'rta Osiyoni bosib olish endi hammani tezlashtiradi. Rossiya imperiyasi O'rta Osiyoni bosib olishdan asosiy maqsadlari siyosiy, iqtisodiy va geopolitik mana manfaatlarni ko'zlagan edi. O'rta Osiyoni bosib olish uchun endilikda mana Rossiya imperiyasi o'sha asosan 4 ta bosqichda amalga oshirilgan, ya'ni 4 ga bo'lib olamiz buni. 1847-yil, ya'ni o'sha Raym istehkomi qurilganligidan toki 1865-yilgacha va 1865-dan 1868-yilgacha bu ikkinchi bosqichi. Ya'ni birinchi bosqichida o'zi aslida Toshkent va Qo'qon xonligining shimoli sharqiy hududlarini mana egallaydi. Ikkinchi bosqichida bo'lsa o'sha Buxoro hamda Qo'qon xonligi hududlarini egallaydi. Va endilikda mana o'rtada o'sha 1873 va 79-yillarda 3-chi bosqich bo'ladi. 5 yil pauzadan keyin, o'sha to'xtalishdan keyin, o'zi aslida bu to'xtalish o'sha Xiva xonligiga yurishda jiddiyroq tayyorgarlik ko'rish uchun mana bo'lgan edi. Shuning uchun 73-79-yillari bu 3-chi bosqich bo'ladi, ya'ni Xiva hamda Qo'qon xonligiga qaratilgan edi. Va endilikda mana 4-chi bosqichimiz 1880 va 1885-yillarda hozirgi mana Turkmaniston hududidagi turkmanlarni mana bo'ysundirish bilan Rossiya imperiyasi O'rta Osiyoni 1885-yil mana to'liq o'sha o'z protektoratiga aylantiradi va mana bosib olgan edi. Ana endilikda Qo'qon xonligidagi ijtimoiy iqtisodiy munosabatlar va Qo'qon xonligini zaiflashtirgan omillarni ko'ramiz. Bu zaiflashtirish omillaridan endilikda birinchisi Rossiya imperiyasi mana arzon xomashyo bazalarida, arzon xomashyo sanoat korxonalarida ishlab chiqarilgan mahsulotlarni Qo'qon xonligi hududiga mana kirib kelib, bu hududdagi hunarmandchilik savdo-sotiqni mana kasodga uchratganligi o'sha juda og'ir ahvol keltirib qo'ygan edi. Ikkinchi sabab bo'ladigan bo'lsa, mana xonlik Rossiya imperiyasi bilan tinimsiz mana urushlar oqibatida o'sha bu hududdagi mana harbiy xarajatlar o'sha aholi boshiga mana tushardi. Aholi shuning uchun mana juda katta mana soliq to'lab, mamlakatda iqtisodiy tanglik bo'ldi. Shu nuqtai nazardan endilikda o'sha 1868-yilda Qo'qon xonligi bilan Rossiya imperiyasi o'rtasida savdo shartnomasi imzolangan edi. Bu savdo shartnomasining asosiy o'sha salbiy oqibatlari aytib o'tganimizdek, sanoat korxonalarida ishlab chiqarilgan arzon xomashyo mahsulotlari Qo'qon xonligi hududiga kirib kelib, bu yerdagi o'sha mahsulotlarni mana kasodga uchratganligini ko'rsatardi. Juda og'ir ahvolga tushib qolgan endilikda Qo'qon xonligi 1875-yilda erta bahor faslida mana qo'zg'olon ko'tarish kayfiyati tug'iladi, ya'ni Qo'qon xonligi xoni shu Xudoyorxon hokimiyatiga qarshi. Bu paytda qo'zg'olon endilikda o'sha Mulla Uso Mulla Hasan o'g'li Po'latxon nomi bilan mana boshchilik qiladi. Chunki bu paytda Po'latxon juda katta mana siyosiy kuchga ega bo'lgan mana shaxs bo'ladi, lekin u o'zi o'sha o'lib ketgan bo'ladi degan ma'lumotlar bor. Ana endilikda o'sha Po'latxon nomi bilan qo'zg'olon ko'taradi. 1875-yilda mana erta bahor faslida qo'zg'olon ko'tariladi. Endilikda Xudoyorxon u qo'zg'olonni bostirish uchun o'sha Nasriddinbek, o'sha Abdurahmon Aftobachi boshchiligida juda katta mana qo'shinlarni va Iso Avliyo boshchiligidagi mana qo'shinlarni yuboradi. Lekin bu qo'shinlarni barchasi qo'zg'olonchilar tomonga mana o'tib ketadi. Ana endilikda Xudoyorxon nima qilishni bilmasdan, o'sha hech qayerdan o'sha yordam olishni bilmasdan to'ppa-to'g'ri Toshkentda o'sha bu paytda Turkiston general gubernatorligi mana tuzilgan. Turkiston general gubernatori Konstantin Petrovich von Kaufmanning oldiga qochib boradi. Kaufmanni endilikda o'sha Orenburgga yuboradi. Orenburg orqali endilikda mana Hindistonga yuboradi va Hindistondan Tinch okeani orqali o'sha Makkaga borib, o'sha Makkadan qaytib kelayotganda 1882-yilda o'sha Peshovorda mana vafot etadi. Ana endilikda taxtga o'tirishni maqsad qilgan bu paytdagi o'sha Mulla Hasan o'g'li o'sha Po'latxon taxtga o'tirishni mana maqsad qilgan Po'latxon endilikda o'z maqsadiga erisha olmaydi. Chunki bu paytda o'sha Xudoyorxonning katta o'g'li shu Nasriddinbek mana taxtga o'tirib oladi. Nasriddinbek bo'ladigan bo'lsa, o'sha Rossiya imperiyasi bilan mana bo'ladigan mana urushlardan shu mag'lubiyatga uchrashni mana qo'rqib, 1875-yilda 22-sentabr kuni Rossiya imperiyasi bilan o'sha sulh imzolaydi, shartnoma imzolaydi.
Unga ko'ra shu Sirdaryoni, Sirdaryo etaklari mana bo'ylari bu Rossiya imperiyasi mana o'tib ketganligidan dalolat berardi. O'sha u yerdagi mana hududlarga Namangan, Chus bu hududlarga endilikda mana Skobelev o'sha gubernator mana etib tayinlanadi. Shu nuqtai nazardan endilikda o'sha qo'zg'olonchilar bu shartnoma shartlarida norozilik tariqasida yanada ham mana Andijonda qo'zg'olon ko'tarishadi. Qo'zg'olonchilar tarafdorlari juda ham mana ko'p bo'ladi. Endilikda bu qo'zg'olonni bostirish uchun Fon Kaufman o'sha Skobelev boshchiligidagi juda katta mana qo'shinni yuboradi. Andijon qo'zg'olonini 1876-yil yanvar oyida mana bostiriladi va bu paytda Konstantin Petrovich Fon Kaufman 1876-yilning 19-chi mana fevral kuni Namanganni bosib olish bilan Qo'qon xonligini rasman tugatganligidan o'sha e'lon qiladi. Bu payt endilikda o'sha Buxoro amirligi va Xiva xonliklari endilikda mana mustaqil o'sha protektorat ya'ni mustamlaka sifatida davlat sifatida qoldirildi, lekin Qo'qon xonligini o'sha davlat sifatida batamom mana tugatgan edi. Ana endilikda xuddi mana shu Qo'qon xonligi o'rnida keyingi davrlarda Rossiyada 1917-yil mana fevral oyida o'sha fevral revolyutsiyasi yoki mana inqilobi desa ham bo'ladi. O'sha inqilobi paytida hokimiyat ya'ni samodarjaviy mana ag'darilgandan keyin O'rta Osiyodagi mana jaddidchilik harakatlari va jaddidlarimiz mana faollashib, turli xil mana siquvlarga bardosh bera olmagandan keyin Toshkentdan o'z qarorgohini mana Qo'qon hududiga ko'chirishadi va ana o'sha yerda shu Turkiston muxtoriyati Turkiston davlati mustaqil Turkiston davlatiga asos solinadi va bu ham 1918-yilda 22 fevral kuni o'sha batamom Rossiya imperiyasi tomonidan mana batamom tugatilgan edi. Ana endilikda Rossiya imperiyasi bu hududdagi mana Turkiston muxtoriyati tugatilgandan keyin qo'rboshlik harakatlari, tinimsiz mana urushlar natijasida aholini mana bosh ko'targanligi tariqasida bu hududni mana bo'lib tashlab va hukmronlik qilish siyosatiga amal qilgan holatda mana boshqarishga harakat qilishadi. Shu nuqtai nazardan 1924-yillarda milliy hududiy mana chegaralash mana siyosatini amalga oshirgan edi. Shuning uchun o'sha alohida davlatlar O'zbekiston SSR, keyinchalik o'sha Qozog'iston SSR, keyinchalik mana Qoraqirg'iz va Tojikiston SSRlari mana Qoraqalpoq SSRlari mana vujudga kela boshlashadi. Ana endilikda O'rta Osiyodagi 15-chi asr va 20-chi asrlardagi bu siyosiy jarayonlar, ya'ni O'rta Osiyodagi bu uchta mustaqil davlatlar bir-birlari bilan tinimsiz mana urushlari va bir-birlari bilan o'sha hudud mojarosi, bir-birlari bilan mana o'sha gegemonlik qilish mana mojarolari tinimsiz urushlarga olib keldi va bu xonliklar o'sha jahon siyosati mana taraqqiyotdan orqada qolib boshlaganligi sababli Chor Rossiyasi tomonidan mana protektoratga aylantirilib va tugatilishigacha mana olib kelgan edi. Shu bilan endilikda mana bugungi sayyor darsimizni yakunlaymiz. Kelasi dars ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar.